So'g' rangda 5 ta g'alabadan keyin jamoangizga tovuqlar tushyaptimi? Bu tasodif emas, bu Mobile Legends'ning Dark System tizimi. Hozir buni qanday aldashni o'rgataman. Mobile Legends bo'yicha foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq obuna bo'ling. Mountain algoritmi sizni win ratingizni 50% atrofida ushlashga dasturlangan. Agar siz ketma-ket yutsangiz, tizim sizni kuchli o'yinchi deb belgilaydi va jamoangizga bo'shliqlarni to'ldirish uchun sizga eng past ko'rsatkichli o'yinchilarni qo'shib qo'yadi. Buni aldashda bitta yo'li bor. Agar ketma-ket 2 marta yutqazsangiz, o'yinni darrov to'xtating. Kamida 2 soat kirmang. Shunda algoritm sizni faolligingizni yo'qotadi va keyingi safar sizga yangi muvozanatlashgan jamoa beradi. Yutqazgandan keyin o'ch olish uchun darrov keyingi o'yinga kirmang. Aynan shu vaqtda tizim sizni eng qiyin raqiblarga qo'yib beradi. Sizni rekord yutqazish ketma-ketligingiz nechta bo'lgan? Kommentariyada yozib qoldiring. Solo igroklarga men o'zimni Telegram guruhimni tavsiya qilaman. Siz u yerda o'zingizga do'stlar topib o'ynashingiz mumkin. Biodagi silka orqali guruhga qo'shilib oling.